Assalomu alaykum, zamonaviy mebel qadrli obunachilari. Navbatdagi divan transformer modelimizni buyurtma asosida tayyorlab berdik. Materiallari Polsha materialida, sifatli. Размер i keladigan bo'lsa, divanning общий uzunligi 220. Divan transformerimiz ham stol, ham kravat vazifasini bajaradi. Mexanizmlari baquvvat, российский mexanizm. Ko'rishingiz mumkin. Paralonlar 22 плотность da 12 santimetrli paralon qo'yilgan. Materiali моющий. Подушка larni ham ko'rishingiz. Shu holatda kravat qilib foydalansanglar bo'ladi. Shu kravat bo'lgan holatida uzunligi 1.90, eniga 1.38. Yana yig'ib qo'yish juda qulay. Shu holatda tushadi. Mana stolini ko'rishingiz mumkin. Mana belbog'idan shunday tortgan holatda, yonlarida ham mana shunaqa karkasdan baquvvat qilib ishlangan. Laminat MDFda stollar размер i 220 ga 80 santimetr. Подушка sini devorga shunday qo'yasizlar, tushib ketmagan holatda turadi. Hop, buyurtma asosida Toshkent shahri bo'yicha buyurtmalarni qabul qilamiz. Materiallarni 10 xil цвет da tayyorlab berish imkoniyati bor. Toshkent shahri bo'yicha yetkazib o'rnatib beramiz. Shu holatda yana joyiga qaytadi. Подушка larni. Hop, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Nomerimizni eslatib o'taman. 93 527 36 46. Ikkinchi nomerimiz 94